Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Tonggi sayr. Kuzatuvlarga qaraganda ertalabki 8 dan 12 gacha bo'lgan vaqtda quyosh nurlari shunday ta'sir kuchiga ega bo'lar ekanki, aynan shu mahal organizm ozishga har qachongidan tayyor turadi. O'sha onlar organizmda moddalar almashinuvi faollashib, ortiqcha vazn yig'adigan genlar o'z-o'zidan sustlashib boraveradi. Bundan tashqari ertalabki sayr yurak faoliyatini ham quvvatlaydi. Farzandingizni maktab yoki bog'chaga olib borish yoki oila a'zolaringizni kuzatib qo'yish bahonasida ham sayr qilish mumkin. Faqat transport vositalaridan foydalanmang. Yaxshisi piyoda yuring. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.